Bugun yangi dars boshladik sizlar bilan. Песок ni bilan tanishish darsi. Bu песок bu, qaranglar. Buni yeyish mumkin emas. Buni yeyish mumkin emas. Ana, ana, ana. Ana, mana mana bunisini. Qani? Buni yeyish mumkin emas, ko'zinggacha kiribdi sani. Eh, sani bir. Qani? Graf. Yo'q. Buni ko'rdinglar, tanishdinglar. Bo'ldi, dars tugadi, bugunga yetadi. Ana, ana, ana. U yeyilmaydi. Eh, sani bir. Bo'ldi, dars tugadi. Oyi, qilib ko'rsating. Bolalaringizga qilib ko'rsating, dars o'ting bitta. Faqat роддом ga tiqasiz ularni, faqat роддом ga tiqasiz ushlab. Bo'ldi, endi роддом ga tiqib bo'lmaydi bularni, qochib yuraveradi mana bunaqa. Ko'rdinglarmi? Qochib ketdi уже. Ko'rding? Ushlab роддом ga tiqish faqat, xayoli. Bo'ldi, dars tugadi, песок ni olib qo'yamiz. Tushunding-a? Tushunding-a? Buni yemaymiz, buni kaka qilamiz buni ichiga, xo'pmi? Tushundinglar? Birinchi tanishuv bo'ldi. Ertaga dars davom ettiramiz.